Qovundan tashqari, o'rtoqlar, shunaqa asal narsalar keldi. Mototsikllarni endi ko'rib ko'rasizlar, o'rtoqlar. Mon qaranglar, размер kali 140, 160, mana размер kali shunaqa sifatlari zo'r trusilar keldi, o'rtoqlar. Mana endi ochib bosib ko'rsatib beraman. Shunaqa go'zallik mollarni qaranglar, sifatlarini вообще dahshat, удар качество dagi trusiklar keldi. Bu shu holatda pachkali sotiladi, o'rtoqlar. Hozir narxini bitta ko'rib beraman, o'rtoqlar. Вообще o'ta sifati zo'r keldi, materialiga вообще gap bo'lishi mumkin emas trusiklar keldi. Donasi, hozir men pachkasini bitta ko'rib beraman, o'rtoqlar, narx navosini surishtirib bitta ko'rib turib. Qaranglar, вообще ko'pgina рисунка larni go'zalligini qaranglar. Shunaqangi hammasi o'zini shunaqa подарочный упаковка larda kelgan, Xitoyda original ichkina. И keyin mana qaranglar, размер i bo'ladi, o'rtoqlar. Shu pachkani shunday olinglar, bemalol ana shu aytgan bolalarga tushadi. Mana 160 размерка larda, 140, 130, har xil размерка larda keladi, подростковый larga основной.